Эфирда Азатлык радиосы. Ассаламу алейкум. Toshkentda soat kechki 7, bugun seyshanba, 2013-yilning 5-fevrali. Pragadagi studiyada Zamira Shukur va Hasanjon. Bugungi dasturimizda O'zbekiston-Qirg'iziston sarhadidagi 3 chegara punkti dushanba kundan ochildi. Do'stlik avtodorojniy, madaniyat avtodorojniy, Kingsay avtodorojniy. Это вчера открыли, 4-го. O'zbekistondagi xorijiy valyuta ayirboshlash shoxobchalari yopildi. Aholining kuni yana qora bozorga qoldi. Toshkentdagi ko'chmas mulk va avtomobil bozorida AQSh dollarida savdo qilish to'xtatildi. 4 odam malasi qochdi. Bozorda shov-shuv bo'lib ketdi. Keyin hamma o'tirib olib, so'm-so'm deb o'tirdik. Shvetsiyadagi tergovlar Telia Sonera mobil aloqa shirkatining O'zbekiston hukumatiga pora bermaganini tasdiqlay olmadilar. Erkin mikrofonga aytilgan gaplar. O'zbekiston elchixonasi xodimlari pasport yo'qolganini tasdiqlash haqidagi qog'oz uchun pora so'rashdi. Bordim O'zbekiston elchixonasiga. Asosiy qulmul sohalari bo'yicha talab qildi, lekin ilojim yo'q. Bugungi suhbatimiz nihoyasidan bozorning ertasi deb nomlangan yangi rukun ham o'rin olgan Ozodlik to'lqinlarida qoling. Hozir esa kunning muhim yangiliklari bilan tanishib olamiz. Mikrofon oldida hamkasbim Hasanjon, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Eron prezidenti Mahmud Ahmadinajod Qohira shahriga bordi. Bu Eron rahbarining 30 yildan ortiq vaqtdan beri Misrga ilk tashrifidir. Shia mazhabidagi Eron prezidentining Al-Azhar universitetida sunniy mazhabdagi ulamo shayx Ahmad Al-Tayib bilan uchrashishi mumkinligi aytilmoqda. Ahmadinajod boshchiligidagi Eron delegatsiyasi Islom hamkorlik tashkilotining chorshanba kuni Qohirada boshlanadigan anjumanda qatnashadi. Misrda 2011-yilda inqilob amalga oshirilgandan beri Eron Misr bilan munosabatlarni yaxshilashga harakat qilib kelmoqda. Mavzu tafsiloti dasturimiz davomida. Dehli shahrida avtobusi zo'rlangani natijasi nobud bo'lgan qizning yigit o'rtog'i seshanba kuni sudda jinoyatni sodir etganlikda ayblangan 5 erkakka qarshi guvohlik bera boshladi. O'tgan yilning 16-dekabr kuni zo'rlangan 23 yoshli tibbiyot instituti talabasi 29-dekabr kuni Singapurdagi kasalxonada vafot etgan. Voqea qurbonining ismi keltirilmayotgan 28 yoshli yigit o'rtog'i avtobusda qattiq kaltaklangani oqibatida hamon yaxshi yura olmayapti. Xavfsizlik va sud tergovi sabablaridan ismi sir tutilayotgan yigit seshanba kuni sudga g'ildirakli aravachada olib kelindi. 3-fevral kungi mahkamada 5 nafar sudlanuvchi o'z aybini tan olishdan bosh tortgan edi. Agar aybdor deb topilsa, ular o'lim jazosiga hukm qilinishi mumkin. Bu voqea butun Hindiston bo'ylab ommaviy norozilik namoyishlari o'tkazilishiga sabab bo'lgan. Ozodlik radiosidan gapiryapmiz, yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz. Human Rights Watch inson huquqlari tashkiloti Qirg'iziston apellyatsiya sudini sobiq imom Habibulloh Sulaymonovni O'zbekistonga ekstraditsiya qilmaslikka chaqirdi. Sulaymonov o'tgan yil oktyabr oyida O'zbekistonning so'roviga ko'ra Qirg'izistonda qo'lga olingan, dekabr oyida Qirg'iziston bosh prokurori diniy ekstremizm bilan bog'liq jinoyatlarda ayblangan sobiq imomni ekstraditsiya qilish to'g'risida qaror chiqargan. Sulaymonov bosh prokurorning qarori yuzasidan apellyatsiya sudiga murojaat qilib, Qirg'izistondan siyosiy boshpana berilishini so'ragan. Human Rights Watch e'lon qilgan bayonotda O'zbekistonda mahbuslarga qiynoqlar qo'llanilishi ehtimoli yuqori bo'lgani bois qanday ayblovlar ilgari surilayotganidan qat'iy nazar Qirg'iziston Sulaymonovni ekstraditsiya qilmasligi lozim deyiladi. 5-fevral kuni Habibulloh Sulaymonov ishi yuzasidan boshlangan mahkamada 12-fevralgacha tanaffus e'lon qilindi. O'zbekistonda davlatga qarashli O'zbek Energo aksiyadorlik shirkati va Xitoyning Santec Power Holdings kompaniyasi Navoiy industrial iqtisodiy zona hududida hamkorlikda quyosh batareyalarini ishlab chiqarish bo'yicha memorandum imzolashdi. 10 million AQSh dollariga teng sarmoya jalb qilinishi aytilayotgan loyiha 15-yilda ishga tushishi rejalangan. O'tgan yilning fevral oyida Toshkentda Osiyo taraqqiyot bankining 2 milliard 250 million dollarlik loyihasi doirasida quyosh energiyasi xalqaro instituti ochilgan edi. O'zbek Energo aksiyadorlik shirkati Osiyo taraqqiyot banki ko'magida O'zbekistondagi ilk quyosh elektr stansiyasini qurishni ham rejalagan. Stansiyaning yiliga 110 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvatiga ega bo'lishi aytilmoqda.
Dunyoning 6 qudratli davlati 26 fevral kuni Qozog'istonning Olmaota shahrida Eronning yadro dasturi bo'yicha muzokaralar o'tkazilishini tasdiqladi. Yevropa ittifoqining tashqi siyosat va xavfsizlik masalalari bo'yicha oliy vakili Katrin Ashtonning matbuot kotibi Michael Mann Yevropa ittifoqi va Eron diplomatlari muzokara olib boradigan joy va sana xususida kelishib olganlarini aytdi. G'arb davlatlari Eron yadro qurol yaratishga urinib kelayotganini taxmin qilib kelmoqda, biroq Eron o'z yadro dasturi tinch maqsadlarga qaratilganini ta'kidlagan. Afg'oniston shimolida ro'y bergan portlashda 5 nafar o'zbek nobud bo'ldi, Kobuldan Olim Ko'rgan xabar yo'lladi. Mahalliy rasmiylarning ma'lum qilishicha, Faryob viloyatiga qarashli Jumabozor tumani markazidagi choyxonalardan birida o'rnatilgan mina portlashi oqibatida kamida 5 kishi mahalliy aholi nobud bo'lgan. Hodisada yarador bo'lganlar soni 20 kishiga yetadi. Tuman hokimi Abdulla Ma'sumi, toliblar mahalliy yonlanma politsiya boshlig'i Nodirni qatl etish uchun ushbu amalga qo'l urganlar deya iddao qilgan. Yarador bo'lganlar orasida mazkur qo'mondon borligi aytiladi. Toliblar tomoni haligacha bu haqda aksalamal bildirmagan. Yaxlit o'zbeklar istiqomat qiladigan ushbu tuman markazi bozorida bundan taxminan 3 yil oldin uyushtirilgan bir xudkush hujumda 10dan oshiroq tinch aholi nobud bo'lgan edi. Kobuldan muxbirimiz Olim Ko'rgan edi. Ozodlik to'lqinlarida yangiliklar bilan tanishdik. O'zbekiston Markaziy Osiyo va jahonda borayotgan jarayonlarga oid eng so'nggi yangiliklarni mobil telefonlaringiz uchun maxsus moslashtirilgan Ozodlik saytidan kuzating. Ozodlik veb-saytini mobil telefonda o'qish qulaylashdi. www.ozodlik.mobi deb kirishingiz bilan Ozodlik sahifasidasiz. www.ozodlik.mobi veb sahifamizga marhamat. Ozodlik to'lqinlarida muloqotimiz davom etadi. 4 fevraldan boshlab O'zbekiston bilan Qirg'iziston o'rtasidagi do'stlik, madaniyat va kensay chegara punktlari ochildi. Ayni paytda O'zbek-Qirg'iz chegarasida yana 12 chegara punkti yopiqligicha qolmoqda. Mavzuga oid qo'shimcha tafsilotlarga quloq solamiz. O'zbekiston va Qirg'iziston davlat chegara xizmatlari rasmiylari o'rtasida erishilgan kelishuvga binoan bir oydan buyon yopiq qolayotgan 3 chegara punktining faoliyati dushanba kuni qisman qayta yo'lga qo'yildi. Bu haqda Qirg'iziston davlat chegara xizmatining harbiy muxbiri Sajira Chakalayeva Ozodlikka ma'lum qildi. Udastok avtodorojnom propusk lits transportnih sredstv, gruzov, tovarov, zhivotnikh i inogo imushchestva осуществляется в полном объеме, а в пунктах пропуска Кинсай автодорожный и Маданиат автодорожный пропуск лифт осуществляется с ограничениями. Do'stlik avtoyo'l punkti fuqarolar, transport vositalari, yuklar, tovarlar va boshqa narsalarni o'tkazish uchun to'liq ravishda ochildi. Madaniyat avtoyo'l va Kensay avtoyo'l punktlaridan o'tish esa cheklangan ko'rinishda yo'lga qo'yilgan. Bu punktlardan O'zbekiston tomoni Qirg'iziston fuqarolarini faqat O'zbekistonliklar tomonidan jo'natilgan taklifnoma bilan o'tkazyapti, hamda O'zbekiston yoki Qirg'iziston fuqarosi bilan turmush qurgan haqidagi nikoh guvohnomasi bo'lsa chegaradan o'tkaziladi. Shuningdek, O'zbekiston orqali uchmoqchi bo'lsa qo'lida avia bileti bo'lish shart, dedi Shajira Chakaliyeva. Qirg'iz chegara xizmati harbiy muxbiriga ko'ra, madaniyat va kensay o'tish punktlaridagi cheklovlar faqat O'zbekiston va Qirg'iziston fuqarolari uchun, uchinchi davlat fuqarolarining bu chegara punktlarida o'tishida esa hech qanday cheklov yo'q. Qirg'iziston davlat chegara xizmatidan olingan rasmiy ma'lumotga ko'ra, O'zbek-Qirg'iz chegarasida jami 20 ta o'tish punktlari bo'lib, hozirda ulardan faqat 8 tasi ishlamoqda, 12 ta punkt esa yopiq holda qolmoqda. Bugungi kunda do'stlik punkti har kuni soat 8:00-18:00 ochiq. Kensay va madaniyat punktlarida esa soat 9:00-20:00 o'tish mumkin. So'x eksklavida 5-6 yanvar kunlari mahalliy aholi va Qirg'iziston chegarachilari o'rtasida mojaro chiqqanidan beri O'zbek-Qirg'iz chegarasidagi o'tish punktlari yopilgandi. Bu voqealardan so'ng O'zbekistonning So'x va Shohimardon qishloqlari va Qirg'izistonning Barak qishlog'i qariyb 1 oy davomida qamalda qoldi. 1 fevraldan boshlab Qirg'izistonning Qadamjoy va O'zbekistonning Vodil chegara punktlari Botkin va Farg'ona viloyatlari aholisi uchun ochildi. Natijada So'x, Shohimardon va Barak qishloqlariga kirish yo'llari ochildi. Biroq ayni paytda So'xni mamlakatning asosiy hududi bilan bog'lovchi yaqinroq yo'l So'x Rishton yo'lidagi chegara punkti yopiqligicha qolmoqda. Shuningdek, So'x mojarosidan so'ng yopilgan Qirg'izistonning O'zbekiston chegarasidan o'tadigan 3 ta temir yo'l stansiyasi, Qizilqiyo temir yo'l, Qorasuv temir yo'l va Shamoldisoy temir yo'l stansiyalari 26 yanvar kunidan boshlab ochildi. Ozodlik radiosi
O'zbekiston iqtisodiyot. 1 fevraldan boshlab O'zbekistondagi xorijiy valyutalarni ayirboshlash shoxobchalarining deyarli barchasi yopib qo'yildi. Ular o'rniga banklarda valyutalar oldi-sotisi bilan shug'ullanuvchi konvertatsion operatsiyalar bo'limlari tashkil qilindi. Tafsilotlarga o'tamiz. Bugungi kunda O'zbekistondagi vakolatli banklarga qarashli bo'lgan xorijiy valyutalarni ayirboshlash shoxobchalarining deyarli barchasi yopilib, faqat ayrim banklarning bosh ofislaridagina ushbu shoxobchalar saqlanib qolindi. Toshkentdagi Savdogar bankning o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra, bugungi kunda bankning barcha bo'limlaridagi valyuta ayirboshlash shoxobchalari yopilgan. Bizda Toshkent shahridagi va viloyatlardagi bo'limlarimizga qarashli bo'lgan barcha valyuta ayirboshlash shoxobchalari yopildi. Bizda bitta ham valyuta ayirboshlash shoxobchasi qolmadi, dedi Savdogar bankning xodimi Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda. Poytaxtdagi Agrobank bosh ofisidan olingan ma'lumotga ko'ra, mazkur bankning ham valyuta ayirboshlash shoxobchalarining barchasi yopilgan. Biz Markaziy bank raisi Fazlulla Mullajonovning qaroridan kelib chiqib, valyuta ayirboshlash shoxobchalarimizni yopdik. Hozir birorta ham shoxobcha faoliyat ko'rsatmayapti, dedi Agrobankning ismini oshkor qilmayotganimiz xodimi mikrofonsiz suhbatda. O'zbekiston prezidenti Islom Karimovning 30 yanvar kungi xorijiy valyutani jismoniy shaxslarga sotish tartibini yanada erkinlashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra, endilikda chet el valyutasini sotish faqat banklar orqali pul o'tkazish yo'li bilan amalga oshiriladi. Mazkur qaror 1 fevraldan boshlab kuchga kirgandan so'ng mamlakatdagi valyuta ayirboshlash shoxobchalarini yopish jarayoni boshlandi. Hozirda mamlakat bo'yicha qancha valyuta ayirboshlash shoxobchasi yopilgani haqida aniq ma'lumot yo'q. Sanoat qurilish bankining bosh ofisidan olingan ma'lumotga ko'ra, bankning Toshkent shahri tumanlaridagi bo'limlarida 5tadan 10tagacha valyuta ayirboshlash shoxobchalari bo'lgan. Milliy bank, Asaka bank singari bir qancha banklarning bosh ofislari va viloyatlardagi asosiy ofislaridagina valyuta ayirboshlash shoxobchalari saqlanib qolgan. Milliy bankning o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra, bu shoxobchalarda xorijiy valyutalar faqat sotib olinadi, lekin naqd ko'rinishda sotilmaydi. Endilikda valyutalar oldi-sotisini naqd pulsiz ko'rinishda amalga oshirish jarayoni uchun yangi bo'lim konversion operatsiyalar bo'limlari tashkil qilindi. Bu bo'limlar faqat xorijiy valyutalarda operatsiyalarni amalga oshirish uchun litsenziyaga ega bo'lgan banklardagina ochilgan bo'lib, bular Milliy bank, Asaka bank, Savdogar bank, Agrobank, Ipak yo'li banki kabi jami 23 ta vakolatli banklardir. Yangi bo'limlar fuqarolarning milliy valyutadagi bank kartalaridagi pullarini naqd pulsiz shaklda dollarga ayirboshlab, xalqaro to'lov kartalariga o'tkazib berish bilan shug'ullanadi. Ozodlik muxbiri suhbatlashgan Toshkent shahridagi bank xodimlaridan olingan ma'lumotga ko'ra, yopilgan valyuta ayirboshlash shoxobchalarining xodimlari yoppasiga ishdan bo'shatilgan. Har bir shoxobchada kamida 2-3 nafardan xodim ishlagan bo'lib, bugungi kunda ayrim banklarda ularning deyarli barchasi ko'chaga haydalgan. Biroq ba'zi banklar, jumladan Sanoat qurilish bankida valyuta ayirboshlash shoxobchalarida ishlagan xodimlarga bankning boshqa bo'limlaridan ish berilyapti. Ayrim banklarda valyuta ayirboshlash shoxobchalarida ishlagan xodimlar konversion operatsiyalar bo'limiga ishga olinyapti. O'zbekiston Markaziy banki raisi Fayzulla Mullajonovning maxsus qaroriga ko'ra, yangi ochilgan bo'limlarga oliy iqtisodiy ma'lumotga ega bo'lgan, bank tizimida kamida 2 yillik stajga ega bo'lgan mutaxassislar ishga qabul qilinishi lozim. Ozodlik to'lqinlarida siz shunday qilib 1 fevraldan boshlab O'zbekistondagi xorijiy valyutalarni ayirboshlash shoxobchalarining deyarli barchasi yopildi. Mamlakatda xorijiy valyuta savdosiga cheklov joriy etilib, xorijiy valyutani O'zbekiston Markaziy banki belgilagan narx bo'yicha faqat xalqaro to'lov kartochkasiga o'tkazish tartibi joriy etilganiga qaramay, mamlakatda valyuta furushlik to'xtagani yo'q. Chet el valyutasiga chetdan mol olib kelib sotadigan savdogarlar dollarni hozir ham qora bozordan xarid qilayotganliklarini aytishadi. O'zbekistonda 1 fevraldan kuchga kirgan yangi tartibga muvofiq banklarga jismoniy shaxslarga naqd valyuta sotish taqiqlandi. Xorijiy valyutani O'zbekiston Markaziy banki belgilagan narx bo'yicha xalqaro to'lov kartochkasiga o'tkazish yo'li bilan sotib olinadigan bo'ldi. Lekin valyuta xarid qilishdagi limit, har chorakda 2000 dollar olish cheklovi tadbirkorlarni baribir qora bozorga yetaklamoqda.
Xitoydan mol olib kelib Toshkentning ippodromida sotadigan toshkentlik tadbirkorlardan birining aytishicha, O'zbekistonda yangi qoidalarning joriy etilishi bilan hech narsa o'zgargani yo'q. Toshkent qora bozorida hozir ham 1 AQSh dollari 2800-2850 so'mdan sotilmoqda va tadbirkorlar dollarni ana shu kursda sotib olmoqda. Shu avvalam shunday edi, hozir ham shu gap beradi. Hech narsa o'zgarmadi. Qora bozor yo'qolmaydi hech qachon. O'zbekistonda 1 fevraldan kuchga kirgan yangi tartibga muvofiq banklarga jismoniy shaxslarga naqd valyuta sotish taqiqlandi. Xorijiy valyutani O'zbekiston Markaziy banki belgilagan narx bo'yicha xalqaro to'lov kartochkasiga o'tkazish yo'li bilan sotib olinadigan bo'ldi. Lekin valyuta xarid qilishda limit har chorakda 2000 dollar olish cheklovi tadbirkorlarni baribir qora bozorga yetaklamoqda. Toshkentlik Komil aka xorijiy valyutani O'zbekiston Markaziy banki belgilagan narx bo'yicha xalqaro to'lov kartochkasiga o'tkazish yo'li bilan bemalol sotib olish mumkinligini, lekin bank joriy qilgan yangi tartib qoidalar tadbirkorlar uchun qora bozordan boshqa tanlovni qoldirmayotganini aytadi. Hozirgina ularni Sanoy banklardan 100 trillion kartochka beramiz dedi. Bu kartochkadan dedi, chet davlatlarda dedi, kuniga 100 dollar olish haqqimiz bor dedi. Har kvartalda 2000 dollar komitasiya etib beradi har bir odamga. Lekin ustoyalari yomon, muzochun shu kartani o'zi stoimasi izgotovleniya stoimas narxi 50 dollar, keyin narsa zamorozga sotib qo'yadi, bir 120 dollarni ishlatishingiz haqqingiz yo'q, osta tera turadi. Endi bir undan keyin chet elda sinayotganda 6% komissionni ushlab qoladi. Undan keyin shu chet elat chet davlatda shu bankomatni ochib qo'ygan bank ham 1-2% ushlovga oladi. Shu krayni nima ketdi? Agar fida bo'lsa, yaxshi ish bo'lsa, 300 bo'lar edi. Sami qilaman, 300 yo'q. Ayni paytda ayrim tadbirkorlar qo'lida bir necha odam nomiga ochilgan kartochka bilan chetga chiqib mol olib kelayotgani aytiladi. O'tgan hafta oxirida Toshkent aeroportida xorijdan mol olib kelish uchun yo'lga chiqqan tadbirkorlardan biri to'xtatilgan va uning yonidan o'zi hamda boshqa shaxslar nomiga ochilgan 80 ga yaqin plastik kartochka topilgan. Toshkent aeroporti xodimlaridan biri yo'lovchi yonidan o'zga shaxs nomiga ochilgan plastik kartochka topilsa musodara etilishini tasdiqladi. Toshkentlik Komil akaning aytishicha, O'zbekistonda banklardan bir necha odam nomiga plastik kartochka olib, uni chet davlat banklaridan chiqarib olish amali avvaldan mavjuddir. Rostdan ham shu birovlar bayfaraman, onda yechpak keladi, demayapti oltuqdanmi? Hatto bu Qozog, Rossiya, Ukraina, hatto bu Turkiya, Emirat, Yevropa, O'zbekiston o'zida yo'q. Yomon yeri, yomon yeri, bulturki, bulturam bor bu gap. Bultur yaxshi edi, chet elda 500 dollar olsa bo'lar edi har kuni. A bir shuni 100 deb qo'ydi, krayni ne bo'ldi, man kimga iltimos qilasiz? Kim netadi uni 100 dollar, 100 dollardan medalak, kim netib yaratib ona? Qiyin, man 101-dan nasib etishdi, lekin birki o'zi pullarini to'lab qo'yadim, endi majbur. O'zbekiston MDH hududida qora bozor, ya'ni valyutaning qora bozori saqlanib qolayotgan yagona davlatdir. Ayni paytda O'zbekiston hukumati milliy valyuta so'mning qurbini ko'tarish va mamlakatdagi valyutaning qora bozorini yo'qotishga harakat qilib keladi. Aynan mana shu maqsadda o'tgan hafta O'zbekiston Davlat soliq qo'mitasi oldi-sotida valyuta muomalasini nazorat qilish uchun maxsus qo'mita ham tuzilgani xabar qilindi. Ushbu qo'mitaga jismoniy va yuridik shaxslarning biror bir tovar mahsulot sotib olganlarida ko'rsatilgan xizmat uchun naqd xorijiy valyutada haq to'lashlariga yo'l qo'yilmaslik vazifasi yuklandi. Ayni paytda aksar kuzatuvchilar O'zbekistondagi cheklovlar xorijiy valyutalarning qora bozorini yo'q qila olmaydi degan fikrdalar. Ozodlikning qaynoq qina xabarlari Twitterda. O'zbekistonga oid ayrim jarayonlarni qadam ba qadam Ozodlikning Twitterdagi xabarlar lentasida kuzating. Eslab qoling, Twitterda maqola va lavhalarimizdan o'rin olmagan qiziq-qiziq gaplar ham bo'ladi. twitter.com Ozodlik radiosi. Ozodlik to'lqinlarida siz. Bugungi muloqotimizning aksar qismi O'zbekiston bozorlaridagi
manzaraga bag'ishlangan Toshkentdagi ko'chmas mulk va avtomobil bozorlarida AQSh dollaridagi oldi-sotdi to'xtab qoldi. Avtomobil savdosi bilan shug'ullanuvchi bir necha savdogarning ozodlikka aytishicha, shanba yakshanba kungi avtomobil bozorida mashinasini AQSh dollarida sotayotgan 4 kishi qo'lga olingan. Hozircha tekshir boshlanib ulgurmagan kvartira bozorida esa ehtiyot maklerlar faqat o'zbek so'mida savdo borayotganini ta'kidlamoqdalar. Avtomobil oldi-sotdisi bilan shug'ullanayotgan bozorlar, ko'chmas mulk savdosi yurayotgan elektron saytlarda ko'rsatilayotgan narxlar shanba yakshanba, 2-3 fevraldan boshlab uslovnaya yedinitsa, ya'ni shartli pul birligi deb ko'rsatila boshladi. O'z vaqtida dollarga muqobilan olingan bu iborani yakshanba kuni tushdan keyin sotilayotgan avtomobiliga muhrlagan toshkentlik mashina furushlaridan biri bunga 4 ta avtomobil sotuvchisining hibsga olingani sabab bo'lganini aytdi. Dollarga xuddi holida 1 fevraldan umuman sotilmaydi hech narsa. Son, faqat son. Mana sotilish bo'ldi, endi u qiyinda u narsa. Masalan, o'zini olovga otgan bilan barobar endi. 4 ta odam malasi qochdi. Men bozor dedim, u oldingi bozor ham shu yerda edi. Bozorda shov-shuv, dov-dov bo'lib ketdi. Keyin ham o'tirib olib, so'm-so'm deb o'tirdik. Ismini aytmaslik sharti bilan ozodlikka so'zlagan toshkentlik suhbatdosh edi. Uning 10 million o'zbek so'miga baholangan avtomobili ham Sergeli avtomobil bozorida qolmoqda va bu kishi mashinasini faqat o'zbek so'mida sotajagini aytdi. Sergeli bozoridagi avtomobillarda telefon raqamlarini qoldirgan yana ba'zi sotuvchilardan olingan ma'lumotlarga ko'ra, shu kunga qadar bemalol AQSh dollarida oldi-sotdi qilib kelgan va 3 fevral kuni hibsga olingan 4 kishi qisqa muddatdan so'ng qo'yib yuborilgan. Ular bir necha soat ichida qo'yib yuborildi uji. Ba'zilari shu bozordan chiqmasdan hal qildi uji problemasini. O'zi hamma dollarda sotayotuvdi. Birdan bosti-bosti bo'lib ketdi. Keyin hammamiz birdan so'mga o'tdik. Mashinalardagi qog'ozlarni siraz almashtirdik. Endi to'liq so'mda sotamiz, boshqa gap yo'q. Ozodlikka mikrofonsiz so'zlagan Lacetti avtomobil sotuvchilaridan birining so'zlaridan iqtibos edi. Hozircha Sergeli avtomobil bozorida huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan qisqa muddatga hibs qilingan 4 kishining shaxsiga oid ma'lumotlarni aniqlashga muvaffaq bo'lmadik, ammo urinishda davom etyapmiz. Sergeli ixtisoslashgan bozor ma'muriyatining o'zini tanishtirmagan xodimi ham 3 fevral kuni bozorda bir necha kishi hibsga olinganini tasdiqlar ekan, yakshanba kungi bozordan boshlab avtomobillarni AQSh dollari yoki boshqa xorijiy valyutada sotish mutlaqo to'xtaganini aytdi. AQSh dollarda xarid qilish uchun avtomobil qidirib bozor ma'muriyatiga bog'langan xaridorlar esa sotuvchilarning o'ziga ro'para qilinmoqda. Sotdi, anaqa-da, mashina pulishli mashinalarni qo'yib ketishgan. Sotiladigan mashinalar bor. Anaqa usti telefonlarni yozib, anaqasi kelib ko'ring. Ma'lumki, O'zbekistonda 1 fevraldan boshlab jismoniy shaxslarga naqd ko'rinishda xorijiy valyuta ayirboshlash taqiqlandi va xorijiy valyutani banklar orqali fuqarolarning plastik kartochkalariga o'tkazib berish tartibi ishga tushdi. 5 fevral kungi ma'lumotlarga ko'ra, ana shu tartib joriy etilgandan so'ng Toshkentdagi avtomobil bozorlarida oldi-sotdining cho'g'i ancha pasaygan. Avtomobilni o'zbek so'mida sotishga majbur bo'layotgan va savdosi sustlashayotgan o'zbekistonlik bir necha avtomobil furush yangi tartib vositasida hammaning joniga tegib ulgurgan jiddiy muammo. Valyuta ayirboshlash qora bozordagi muammoga nuqta qo'yilsa yaxshi bo'lardi degan fikrni bildirmoqda. Ismini oshkor qilmayotganimiz avtomobil sotuvchisining fikriga quloq tuting. Qora bozor deydi-ku. Alo, xotinlar shunaqa turib oladi, prioritet punktlari bor-da. Erkak kishi yo'q degan gaplarni yengi kelarim deb ketadi, men o'tib ketaman. Qachon tashqari pishirib ketdi-da ular. Nimadir qilish kerak-ku, masalan 1 dollar unsa 800 so'm. Boshqarib bo'lmaydigan darajada bo'lib ketdi. Milizani ham ko'tiga tep qaydigan darajada bo'lib ketdi. Toshkentdagi avtomobil sotuvchilardan birining so'zlari edi. 1 fevraldan boshlab O'zbekistondagi valyuta ayirboshlash shoxobchalari bir tomonlama tartibda ishlamoqda. Ya'ni O'zbekiston fuqarolari uchun xorijiy valyuta, xususan AQSh dollarini so'mga aylantirish imkoni bor, ammo shoxobchalardan naqd ko'rinishda AQSh dollarini olish imkonsizdir. Dollar xarid qilishni istovchilar esa istalgan tijorat bankiga borib, O'zbek so'mini AQSh dollariga aylantirmoqdalar, faqat xorijiy valyuta qo'lga berilmasdan ularning plastik kartochkasiga tushirilmoqda. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston bozorlarida shu kunlarda yuzaga chiqqan vaziyat tafsilotlarini o'rganayotirmiz. O'zbekistonda naqd ko'rinishda xorijiy valyutani ayirboshlash taqiqlanganidan buyon Toshkentdagi ko'chmas mulk bozorlaridagi savdo ham sustlashib qoldi. Ozodlikka so'zlagan toshkentlik maklerlarga ko'ra, oldi-sotdi kelishuvlari faqat o'zbek so'mida yuritilmoqda. Bunga qadar uy-joy oldi-sotdisi va ijara shartnomalari oluvchi va beruvchi o'rtasida AQSh dollarida baholanar, ammo hujjat tashlash o'zbek so'mida yuritilar edi. Toshkentdagi ko'chmas mulk bozorlarida ham oldi-sotdi, ijaraga oid e'lonlar berib borilayotgan internet nashrlarida ham ko'chmas mulklar narxi uslovnaya yedinitsa, ya'ni shartli pul birligi degan so'z birligi bilan ifodalanmoqda. Ozodlikning shunday bir qator internet saytlaridagi manbalardan topib so'zlashgani bir necha rieltorlarning so'zlariga ko'ra, 1 fevraldan so'ng kvartira bozorlari va rieltorlik faoliyatiga oid jiddiy tekshir kuzatilmagan. Ammo poytaxtdagi valyuta ayirboshlash qora bozori va Sergelidagi avtomobil bozorida ichki ishlar organlari, milliy xavfsizlik xizmati hamda
soliq idorasi xodimlaridan iborat maxsus guruhning tekshirib borayotgandan ko'chmas mulk bozorida ishlayotgan sotuvchilarning ham xabari borligi sezildi. Jumladan poytaxtdagi rieltorlik shirkatlaridan birining o'zini tanishtirmagan vakili internet saytlari yoki kvartira bozorlaridagi savdo nuqtalarida hanuz narxlar AQSh dollar qiymatida ko'rsatilayotgan bo'lsa-da, savdo to'liq o'zbek so'mida borayotgani, условная единица deb ko'rsatilgan xorijiy valyutadagi narx esa xaridorni chalkashtirmaslik uchungina qoldirilganini aytdi. Просто нарх вот это ko'rsatilgan dollarda ko'rsatilgan bo'lsa, biz hamma nimani so'mda qilamiz. Toshkentdagi rieltorlik shirkatlaridan birining o'zini tanishtirmagan xodimi edi. Shu vaqtga qadar O'zbekistondagi ko'chmas mulk savdosiga oid barcha oldi-sotdi hamda ijaraga oid shartnomalar aslida o'zbek so'mida rasmiylashtirilar edi. Ammo tomonlar o'rtasidagi o'zaro oldi-berdi aksar hollarda AQSh dollarida yuritilar edi. O'zbekistonda o'rnatilgan yangi tartibdan so'ng hali alg'ov-dalg'ovga kirib ulgurmagan ko'chmas mulk bozorlarida hali ham tomonlar AQSh dollarida muomala qilayotganini aytgan yana bir rieltorlik shirkati xodimi bunday oldi-sotdidan go'yoki shirkatning xabari yo'qligini aytdi. Dollarda umuman savdo yo'q, faqat o'zbek so'mida ish qilamiz. Balki siz uyning egasi bilan kelishga urinib ko'rishingiz mumkindir, faqat buning oqibatlariga bizni aralashtirmang. Biz uchun hammasi o'zbek so'mida bo'ladi va shunaqa bo'lib kelgan, dedi Toshkentdagi rieltorlik shirkati xodimlaridan biri. Toshkent shahrining Uchtepa tumanidagi ko'chmas mulk bozorida esa 5-fevral kungi ma'lumotlarga ko'ra savdo avvalgidek davom etmoqda. Xorijiy valyutani naqd ko'rinishda olish taqiqlangandan buyon mutlaqo panaga ko'chgan qora bozordagi AQSh dollarining narxi ko'tarilgani va tushgani uy-joylar narxiga ham biroz ta'sir qilgani aytilmoqda. Ammo bu u qadar sezilarli ta'sir bo'lmadi. Narx navo yana avvalgidek iziga tushdi, dedi toshkentlik rieltorlardan biri. Ammo ko'chmas mulk bozoridagi sotuvchilar, rieltorlar va maklerlar ham valyuta qora bozori hamda mashina bozoridagi tekshirishlar tez orada uy-joy bozoriga ham yetib kelishi mumkinligidan xavotir qilayotganini yashirmayapti. Ozodlik to'lqinlarida siz shu tariqa 1-fevraldan boshlab O'zbekistonda valyutani naqd ko'rinishda ayirboshlash, yanada aniq aytilsa o'zbek so'mini naqd ko'rinishda xorijiy valyutaga ayirboshlash taqiqlandi. Buning ortidan esa O'zbekistonda valyuta ayirboshlash qora bozorlaridagi savdoga ham putur yetdi. Dasturimizning so'nggi 10 daqiqasida havoga uzatiladigan maxsus eshittirish bozorning ertasi deb nomlangan ruknimizda bir necha kundan buyon notinch qolayotgan qora bozordagi vaziyat bilan yanada yaqinroq tanishamiz. Erkin mikrofon, ozod Skype, ozodlikning Skype'dagi manzillari. Bog'laning, do'stlashing va so'nggi xabarlar, sensatsion yangiliklar, muhim voqealar rivojining shohidi bo'ling yoki ozodlikni xabardor qiling. Ozodlikda O'zbekiston yangiliklari bilan tanishda davom etamiz. O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi o'z yo'lovchilariga samolyot bortida spirtli ichimlik ichish, elektron sigaret va nos chekishni taqiqladi. Shirkat vakillariga ko'ra, mazkur chora yo'lovchilar duty free do'konlarida sotib olingan alkogolli mahsulotlarni iste'mol qilishi, mast bo'lib samolyot bortida to'polonlar chiqarish holatlari ko'paygani bilan bog'liq. O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi o'z yo'lovchilariga duty free uygonlardan sotib olingan spirtli ichimliklarni parvoz vaqtida ichishni taqiqladi. Mazkur taqiq O'zbekistonning parvozlar xavfsizligini nazorat qilish davlat inspeksiyasining o'tgan yil dekabr oyidagi buyrug'iga asosan joriy etilmoqda. Вы имеете право купить алкогольные напитки в магазине duty free. Но открывать пакет, в который вам его упакуют. Нельзя до посадки. Bu yerda gap duty free do'konlardan sotib olingan spirtli ichimliklarni uchoq bortida ichmaslik haqida ketyapti. Yo'lovchilar duty free do'konlardan alkogolli ichimliklarni bemalol sotib olib, samolyot bortiga olib kirishlari mumkin, lekin yelimlangan paketni ochmasliklari kerak bo'ladi, dedi O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi xodimlaridan biri. Bundan tashqari O'zbekiston milliy aviakompaniyasi reyslarida elektron sigaretalar, nos chekish ham taqiqlanadi. O'zbekistonning barcha aeroportlarida chekish o'tgan yildan shundoq ham taqiqlangan. Duty free do'konlarda sotib olingan alkogolli mahsulotlarni uchish bortida ishni taqiqlash tashabbusi so'nggi vaqtlarda mast yo'lovchilar tomonidan samolyotlar bortida to'polonlarni keltirib chiqarish holatlari ko'paygani bilan bog'liq ekani aytiladi. Это, наверное, связано с тем, что пассажиры сделали покупки, потом на борту доставали эти бутылки и распивали. Это запрещено. Алкоголь действует наверху значительно сильнее, об этом многие забывают. 100 грамм и без всяких следов на земле. Наверху от этого абсолютно может быть пьяный. Parvoz vaqtida alkogol ta'siri juda kuchli bo'ladi. Masalan,
Yerda ichilgan 100 gram aroqning parvoz vaqtidagi ta'siri 2-3 barobar kuchli bo'ladi. Buni ayrim yo'lovchilar ba'zida unutib qo'yishadi, deydi O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi xodimi. O'tgan haftada Moskvadan Tailandga uchayotgan Aeroflot samolyotida yo'lovchilardan biri ichib olib to'polon ko'targani sabab uchqish Toshkentga qo'nishga majbur bo'lgandi. Ayni paytda Rossiyadagi boshqa aviashirkatlar ham shunday chora qo'llash masalasini muhokama etishmoqda. O'zbekiston havo yo'llari O'zbekistonning monopol aviatashuvchi shirkati hisoblanadi va to'laligicha davlatga tegishlidir. U Yevropa, Amerika, Yaqin Sharq, Osiyo mamlakatlaridagi 21 dan oshiq shaharga, MDH hududidagi 22 ta shaharga, shuningdek 11 ta mahalliy yo'nalishlar bo'yicha parvozlarni amalga oshirib keladi. 2012 yil yakunlariga ko'ra aviakompaniya 2.5 milliondan ortiq yo'lovchini manziliga yetkazgan. Bu undan avvalgi yildagiga qaraganda 13.5%ga ko'pdir. Bugungi muloqotimizni davom ettirishdan avval kunning ayrim muhim yangiliklari mundarijasini yodingizga solib o'taman. Human Rights Watch inson huquqlari tashkiloti Qirg'iziston apellyatsiya sudini sobiq imom Habibulla Sulaymonovni O'zbekistonga ekstraditsiya qilmaslikka chaqirdi. Afg'oniston shimolida ro'y bergan portlash oqibatida mahalliy o'zbeklardan 5 nafari nobud bo'ldi. Qozog'iston Milliy xavfsizlik qo'mitasi Shonji chegara posti brigadasi komandiri o'rinbosari kapitan Qadir Alinov o'z joniga qasd qilganini ma'lum qildi. Eron prezidenti keyingi 30 yil ichida ilk bor Misr poytaxtiga tashrif buyurdi. Ozodlik to'lqinlarida muloqotimiz davom etadi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Birinchi fevral kuni Shvetsiyadagi Mannheimer Swartling advokatlik firmasi Telia Sonera telekom shirkati buyurtmasiga ko'ra o'tkazgan ichki tekshiruv natijalarini ochiqladi. Ichki tekshiruv Telia Sonera O'zbekiston telekommunikatsion bozoriga kirish uchun bu mamlakat prezidenti oilasi, xususan Gulnora Karimovaga yuzlab million AQSh dollari miqdorida pora berganiga oid iddaolar paydo bo'lishi ortidan o'tkazildi. Mannheimer Swartling katta qismi Shvetsiya hukumatiga qarashli Telia Sonera O'zbekistonda pora berganini tasdiqlovchi dalillar topilmaganini xulosa qilgan bo'lsa-da, o'tgan juma kuni e'lon qilingan hisobot shirkat prezidenti Lars Nyubergning iste'fosiga sabab bo'ldi. Ichki tergov guruhiga yetakchilik qilgan Mannheimer Swartling advokatlik firmasi rahbarlaridan biri Bjorn Rais Ozodlik muxbiri bilan suhbatda Telia Sonera mas'ullari 2007 yilda O'zbekistonda ish boshlash arafasida Gulnora Karimova bilan aloqa o'rnatishga uringani, korrupsiya holati ro'y berganini ehtimolini inkor qilib bo'lmasligini bildirdi. Janob Raisdan avval ichki tergov xulosalari qaysi manbalardan olingan ko'rsatma va ma'lumotlarga asoslangani haqida so'radik. We have interviewed about 35 Biz taxminan 35 kishini intervyu qildik. Ular orasida Telia Sonera'da ishlayotgan va sobiq xodimlar, bu shirkatga aloqador boshqa odamlar ham bor. Bundan tashqari juda ko'plab yozma materiallar, jumladan 40 mingga yaqin email yozishmalari, kengash majlislari va kelishuvlarga oid hujjatlarni o'rgandik. Shuningdek, O'zbekistonda litsenziyalarni tarqatuvchi rasmiy idora va O'zbekiston hukumatining Shvetsiya tashqi ishlar vazirligiga yuborgan notalarini ham e'tiborga oldik. O'zbekiston hukumati ham litsenziyalarni tarqatuvchi rasmiy idora ham o'z bildirish nomalarida hammasi qonunga ko'ra amalga oshirilganini bildirishdi. Janob Resi, ko'plab hujjatlarni o'rgandik deyapsiz. Xususan emaillar haqida gapiradigan bo'lsak, Telia Sonera pora berganiga oid iddaolarni tergov qilayotgan Shvetsiya bosh prokuraturasi dekabr oyida mamlakat oliy apellyatsiya sudiga shirkat ijrochilari 2007 yilda o'zaro yozgan emaillarni taqdim qilganidan xabaringiz bo'lsa kerak albatta. Bu email yozishmalarida Telia Sonera O'zbekistonda biznes boshlashdan avval O'zbekiston prezidentining qizi Gulnora Karimova bilan aloqa o'rnatishga harakat qilganini ko'rish mumkin. Bu emaillardan birida hatto Gulnora Karimova odamlari bilan aloqa o'rnatilgani ham aniq yozilgan. Bu faktlar Telia Sonera shubhali ishlarga aralashganiga ishora qilmaydimi? What we have been able to establish in the investigation is that when the project initially Tergov davomida bu harakatlar boshida Telia Sonera shirkatiga qarashli FinTur tomonidan boshqarilgan paytda asl niyat Gulnora Karimova bilan mahalliy hamkor sifatida kelishuvga erishish bo'lganini aniqlashga muvaffaq bo'ldik. Bu 2007 yil yoz oylaridagi gap. Lekin keyinroq 2007 yilning qish oylarida yakuniy kelishuv Takiland nomli shirkat bilan tuzildi. Bu Gibraltarda ro'yxatga
hisobga olingan shirkatdir. Ta'kidlanish shirkatining yagona hissadori va direktori Gayane Avakandir. Tergov davomida Gayane Avakan Gulnora Karimovaning xos yordamchisi, uning yaqin odamlaridan biri ekani inobatga olindimi? Yes, we have seen rumors about that and Ha, bunga oid mish-mishlardan xabarimiz bor. Tergov davomida buni tasdiqlay olmadik, lekin bunga oid mish-mishlarga duch keldik. Lekin bu shunchaki mish-mish emas. Masalan, Gayane Avakanning Gulnora Karimova yetakchiligidagi tashkilot bo'limlaridan birini boshqarishi ochiq manbalardan ma'lum-ku. Yeah, we have seen those comments and we have also noted that Ha, bunga oid xabarlarni ko'rganmiz. Bundan tashqari, O'zbekistondagi bu ishlar markazida turgan yana bir muhim shaxs, Behzod Ahmedov ekanidan ham xabarimiz bor. Uning ham bu shaxslarga, ya'ni Gulnora Karimova va Gayane Avakanlarga aloqasi bo'lgan. U Telia Sonera O'zbekistonda kirishgan kelishuvlarda asosiy o'rin tutgan shaxsdir. Janob Risi, bu ishni tergov qilayotgan Shvetsiya prokuraturasining korrupsiyaga qarshi kurash bo'limi rahbari Gunnar Settler ozodlikka bergan suhbatida bu ishda jinoyat sodir etilganiga ishorat qiluvchi jiddiy gumonlar bor deya ta'kidladi. Bu bayonotni asosli deb bilasizmi? Yeah, I think what we have concluded is that from the information we have Menimcha biz o'z ixtiyorimizdagi ma'lumotlarga asoslanib jinoyat sodir etilganini tasdiqlay olmasligimizni bildirdik. Lekin shu bilan birgalikda ixtiyorimizdagi ma'lumotlarga tayanib buni inkor qila olmasligimizni ham ehtiyotkorlik bilan bo'lsa-da aytib kelyapman. Bu ham juda muhimdir, chunki pora berish yoki pul yuvish holati sodir etilganini tasdiqlay olmasak-da jinoyat sodir etilganiga oid matbuot va Shvetsiya prokuraturasi ilgari surayotgan gumonlar ham ehtimoldan soqit qila olmaymiz. Menimcha, shuning o'zi jiddiy pozitsiyadir. Bundan tashqari, Shvetsiya prokuraturasi olib borayotgan tergovdan tashqari, boshqa davlatlarda ham tergovlar davom etayotganini yodda tutishimiz kerak. Ozodlik to'lqinlarida siz Shvetsiyadagi Mannheimer Swartling advokatlik firmasi Telia Sonera mobil aloqa shirkati buyurtmasiga ko'ra o'tkazgan ichki tekshiruv natijalarini ochiqladi. Ana shu hisobot munosabati bilan shirkat prezidenti Lars Nyuberg iste'foga ketishga majbur bo'ldi. Bu tadqiqotni ichki tekshiruvni o'tkazganlardan biri Bjorn Riise bilan Ozodlik muxbiri o'tkazgan suhbat mazmuni bilan tanishdingiz. Ozodlik radiosi. Mehnat muhojiri. Endi diqqatingizni Rossiya kengliklariga sochilgan millionlab o'zbekistonlik mehnat muhojirlari hayoti bilan bog'liq yangilikka burmoqchiman. 4-fevral kuni 12 yashar maktab o'quvchisiga tan jarohati yetkazganlikda ayblanayotgan qashqadaryolik Bahrom Xurrayev Moskvaning Zyuzino tuman sud zalida bo'lib o'tgan mahkamadan ozod etildi. Jabrlangan tomonning o'zbek farroshiga da'vosi yo'qligiga qaramay, prokuratura sud qarori ustidan shikoyat qilishini ta'kidlamoqda. Tafsilotlar bilan Moskvadan muxbirimiz Umidbek. Joriy yilning 7-yanvar kuni Moskvaning janubi-g'arbiy okrugidagi Izyuminskaya ko'chasida joylashgan 2008 sonli o'rta maktabda 12 yashar bolaga supurgining sindirilgan sopi bilan tan jarohati yetkazganlikda ayblangan o'zbek muhojiri Bahrom Xurramov qariyb bir oylik qamoqdan keyin sud zalida ozod etildi. Меры пресечения в отношении Хурамова Бахрама Апарджиевича заключение под стражей отменить, освободить из-под стражи в зале суда. Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 112-ikkinchi moddasi 2-qismi B bandi asosida ayblanayotgan Xurramov Bahrom Panjiyevichga nisbatan jinoiy ish jabrlanganlarning ayblanuvchi bilan yarashgani tufayli olib borilishi to'xtatilsin. Jazo sifatida hibsda saqlash chorasi bekor qilinsin va u sud zalidan ozod etilsin, deya mahkamaga yig'ilgan jurnalistlar, Xurramovni qo'llab-quvvatlagani kelgan moskvaliklar va hatto mahkamaga kuzatuvchi sifatida kelgan O'zbekiston elchixonasi vakillari qarsaklari ostida hukmni e'lon qildi Zyuzino tuman sudyasi. Moskva viloyatining o'zbek jamiyati tomonidan 50 ming rubl tovon to'lanishi ortidan 4-fevral kuni Zyuzino tuman sudida tomonlar yarash bitimi imzoladi. Sud Xurramovning o'z aybiga iqror bo'lgani, O'zbekistonda 2 nafar voyaga yetmagan farzandi qolgani va jinoyatni qasddan sodir etmaganini hisobga olib, farroshni sud zalida ozod etish to'g'risida qaror chiqardi. Ozodlik bilan suhbatda Bahromning advokati Sanal Darjiyev sud qarori barcha tomonlarni qoniqtirganini gapirdi. Bu qarorni eng ma'qul deb bilaman, chunki u jinoiy ish ishtirokchilarining barchasida qoniqish hosil qildi. Hozir uni rafiqasi va ukasi kutib oladi. Uning chiqishida o'zbek milliy diasporasi vakillari juda katta yordam ko'rsatdi, dedi advokat Sanal Darjiyev.
Xurramovning advokati shunga qaramasdan prokuratura sudning bu qarori ustidan shikoyat qilishi mumkinligini ozodlikka ma'lum qildi. Jabrlangan Artyom Xatiyevning onasi Larisa Bahromga hech qanday da'vosi yo'qligini sud mahkamasida ma'lum qildi. Sud zalidan ozodlikka chiqarilgan Bahrom Xurramovni uning rafiqasi Jamila Mustafoyeva va ukasi Shuhrat kutib oldi. Sud hukmi chiqmasdan oldin Bahrom Xurramovning rafiqasi Jamila Mustafoyeva o'sha kuni bo'lgan voqea tafsilotlarini gapiradi. Men xo'jayinim o'sha territoriyaga 28-chi nom 1-oy korpusi 3-4 yildan beri ishlaydi. Musorini tozalaydi, qorini kuraydi, podizini ubrat qilib ikkalamiz ishlaymiz shegani maqa. Xo'jayinim qorni supurayotgan bo'lgan. Uchta balaga tegingan, haqoratlagan, yomon so'zlar bilan ketinglar balla menga mishay qilmanglar degan. Spor buni dastasini sindirib tashlagan balla nima qilib. Ballar qor bilan urgan buni, haqoratlagan yomon so'zlar. Soat 5-larga ular yana kelgan kechga, haqoratlab sizlar bir-birlaringni ana qilsilar, ne deb gapirgan, sen uribsan deb men 25 ga nima qilgan. Bu yo'q, men urmadim, men prosta ketinglar. Bir-biriga ti mujik, ya mujik, bir-biriga shunaqa gaplar aytishib, qo'l tashlashib, nima qilishgan. Endi sudni oxiriga bilamiz nima desa. Deya hayajonlandi Jamila. Jamila oilaviy qiyinchiliklarni boshidan kechirayotgani tufayli eri ortidan 2 yil oldin Qashqadaryoning Yakkabog' tumani Mevazor qishlog'idan kelganini aytdi. Sudga kelgan sudlanuvchining kichkina ukasi Shuhrat, akasi Bahrom oiladagi 9 nafar farzandning eng kattasi ekani va 2 yil oldin otasi vafot qilgandan keyin onasi ham og'ir kasal bo'lib qolganini qo'shimcha qildi. Jamilaning so'zlariga ko'ra, u 4 va 6 yoshdagi ikkita farzandini ko'rmaganiga 2 yil bo'lgan. 35 yoshli o'zbekistonlik Bahrom Xurramov ozodlikka chiqqach, sanoqsiz tele va fotokameralar yorug'i va yog'ayotgan qalin qor ostida birinchi navbatda rafiqasi Jamila bilan quchoqlashib ko'rishdi va telefon orqali uydagilarga hibsdan chiqqanini xabar qildi. Ozodlik bilan suhbatda Bahrom Xurramov o'zining keyingi rejalari bilan o'rtoqlashdi. Menda hozir nima qilishni ishlaymanda. Davom etkazaman shu ishimni. Men bilishimcha siz oilada eng kattasi men, ha. Eng mana otamdan qolgan bitta mana kichkina menga. Qizlar bo'lib qolgan. Farzandlarni qachon ko'rdingiz oxirgi marta? Farzandlar oxiri 2009 ko'rdim. Yanvar. Sog'inamanda, nima sog'inmay? Qachon qaytasiz? Endi xudo xohlasa nasib bo'lsa shu yil qaytaman. Dedi oqlanib chiqqan Bahrom Xurramov, Umidbek Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlikning erkin mikrofoni sizning xizmatingizda. Bu siz belgilaydigan mavzular uchun ochiq minbar. Erkin mikrofonga bog'laning. Ozodlik to'lqinlarida navbat mavzularini siz belgilaydigan ruknimiz erkin mikrofonga. O'tgan kunlar davomida, qolaversa 5-fevral kuni Ozodlikning erkin mikrofon Skype manzili, shuningdek, erkin mikrofonga ajratilgan telefon raqamlari tinmadi. Oddiy o'zbekistonliklar o'z atroflarida bo'layotgan voqea hodisalar haqida u yo bu jarayonlarga munosabat bildirish istagida Ozodlikka qo'ng'iroq qilishdi. Shundaylardan biri Janubiy Koreyadan ism qoqqan o'zbekistonlik yosh yigit bo'ldi. Men masala bo'yicha telefon qilayotgan sizga. Yuzni Koreyadanman. O'zbekistondan nima bo'lib kelganman, hozir shartnoma asosida Koreyaga telefon ishga kelganman. Shu kelganimga bir oy bo'lgan zahoti pasportimni yo'qotdim, O'zbekiston pasportimni. Bir oy ichida pasportni yo'qotdim, pasportni taksida tushirib qo'yib qoldirdim, bilmayman. Endi Inchon degan joyga kelganman. Inchon nimasini sharoitini tushunmayman, til yaxshi bilmayman. Taksiga tushib qoldim, keyin bir ertasi nima qilib menga maslahat berdiki, O'zbekiston elchixonasiga bor, O'zbekiston elchixonasiga borsang, pasportingni sharda nima qilib beradi dedi. Men keyin bordim elchixonaga, O'zbekiston elchixonasiga. Elchixonaga bordim. Elchixonada bir Qahramon degan Dalilov degan bir posolstvo shu pasolda odam turgan ekan, qisqasi menga aytdiki, siz dedi, mo'sh dedi, bir terroristmisiz dedi, o'g'rimisiz dedi, O'zbekistondan bir qochib kelganmisiz dedi, biz sizni tekshirdik. Men aytdim, aka, siz hozir yosh bolaning gapini gapiryapsiz, men terrorist bo'lsam, men dona o'zi shu aeroportni o'zidan men qaytardim, men O'zbekistondan Koreyaga kirib keldim, menga viza berilgan, boshqa qilgan, men O'zbekiston fuqarosiman, 30 yoshli yigitman. Agar men jinoyatchi bo'lganimda, yoki bir qotil bo'lganimda, yoki bir o'g'ri bo'lganimda, men o'zi o'zbekistonni o'zim qaytardim degan savollar berdim. Menga aytdiki,
Siz tekshirib ko'rishingiz kerak, ichki ishlarga jo'natishingiz kerak, boshqa qilishingiz kerak. Hozirgi kunda men qiynalib yuribman. Kelganimga 9 oy bo'ldi, Koreya teritoriyasiga. 9 oyda pasportim yo'q, O'zbekiston pasporti yo'q. Qisqasi, na u yoqqa o'tishimni bilmayman, na O'zbekistonga ketishimni bilmayman, qisqasi pasport yo'q. Hozir qiynalib yuribman. Bir marta o'sha posolstvoga borib, bu yerga kelganimda posolstvo qisqasi menga ancha bir ikkita nimalarni talab qildi, kulmul sohalari bo'yicha talab qildi. Lekin ilojim yo'q bu narsa. O'zi biz 957,000 kebonga kelganmiz bu yerga ishlashga. O'zi qancha pul bo'lmaydi. Bir xil bayt shu qizi bo'lib qolar bo'lmasa, shuni qiynalib yuribmiz-da. Shuning uchun ozodlikka bir nima qilib, bir nima qilayim qani, muammolar hal qilayotmi, nima maslahat beradi degan maslahatni qilayotgandim sizlarga. Bir ikki marta nimalar saytlaringizni eshitib qolgandim. Shu masalada qilayotgandim telefon. Sizdan elchixonada pul talab qilishdimi? Talab qilishdi. Porami? Ha. Qancha? 500,000 so'm bersam, qilib beramiz degan va'da nima qilishdi. Sizga nima kerak hozir? Pasport kerakmi? Menga O'zbekiston pasporti kerak, lekin O'zbekiston pasporti hozir yo'qolgan menda. Hozir pasport qilib bermaydi-ku hech qachon. Pasport O'zbekistonga chiqib ketishim uchun bir ma'lumotnoma ber, u yerga bordim, ichimsa borib kelaman. Sizga o'sha sertifikat beradi. Sertifikat olmaysizmi sertifikat? Sertifikatga berish uchun 500 ming talab qildim. Sertifikat uchun 500 ming so'rayaptim. U pasportni yurimda, u pasportni notlashdim, bordim, 2-3 marta bordim. Hozir endi bilmayman kim kelgan, lekin qahramon degan Dalilov degan bir odam bor ekan. Qisqasi men hozir bu yerda qiynalib yuribmanda. Qisqasi men hozir kompaniyamda o'zida ishda o'zi yo'q. Shunchalik men azob bilan qiynab kelyapti. Pulni o'zi yo'q, ish yo'q. Qiynab kelyapti. Joy kelsa pulimni bermaydi, joy kelsa u yoqqa. O'zbekistondan ketishga chiqib ketishimga imkoniyatim yo'q menda. Ozodlikning erkin mikrofoniga sim qoqqan Janubiy Koreyadagi o'zbek muhojiri, O'zbekiston Respublikasining Janubiy Koreyadagi elchixonasi vakillari pasporti yo'qolganini tasdiqlovchi hujjat uchun o'zidan pora so'raganini iddao qildi. Ozodlikning o'zbek elchixonasi eshigida deb nomlangan maxsus eshittirishida bu iddao tafsilotlarini o'rganishga harakat qilamiz. 5 fevral kuni ozodlikka sim qoqqanlardan yana biri O'zbekistonlik tinglovchimiz bo'ldi. Bu suhbatdoshimiz Ozodlik onlayn jonli interaktiv muloqotining so'nggi soni haq beriladimi yoki olinadimi degan savolga munosabat bildirishni istadi. Radiomizni eshitamiz-da, biz hozir axborotni faqat shunda sizlarni ozodlikdan olib o'tirmiz. Bu eshitib o'tiribmiz. O'zbekistonning mana kanallarida bir yaxshi bir to'g'ri aniq xabar ham yo'q. Şimdi size keçen bir eşittiriş oldu. Siz müracaat kılgan mısınız? Öz hakkı hukuklarınızı boyunca degen bir getlenen oldu da. Şu boyunca bir özümü fikirlerim var da şuna ait bakacağız. 2009 yılda bir prezident fermanı çıkıyordu. Şu prezidentin fermanlarının icrasını hiç kim teşirmiydi da bize de. Biz müracaatlarımızdan hiç kim kulak sağmıyordu. Siz aytanız ki şu Özbek halkı öz hakkı hukukunu kımaya kıladı mı? Şu köçelere çıkardı mı bilsiniz ya? Bizini bir hakkımız telefon kılıp baradığına yerim. Ben prokurora başlangıçtan size kalan için cevap verir. Hiç kimin kulak şamıydı abi de. Şu derece bu kitlemiz Özbekistan'da. Demek o kitlemizde şu kitlemini işte bildim. Ne için bir tane devlette şimdi ne? Prezidentine adli fermanı boyunca ben köp yazışma kılganmamdı. Hatta prezident divanına yazılan hatımızdan ne olgan adamın ismi var o yerdeki adamı da. Haklı mıydı? Mesela size kazanır katı yöresliyken şu falancı oldum demeydi. Yazdan kafanıza bir anık cevap vermeyin ya. Sizlerden bir iltimas, bir köz iştirseniz ayta sular mı? Prezident öz fermanlı icrasını iştirdi mi? Ya bir özünü gelecekte bir kımaya kılış için ferman çıkarıp oturttu mu? O'zbekistondan sim qoqqan suhbatdoshimiz Ozodlik onlaynning haq olinadimi, beriladimi degan savolga bag'ishlangan soniga munosabat bildirdi. Bu suhbatning so'nggi qismini dasturimizning 2 soatida tinglashingiz mumkin. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. Plus 42 06 02 61 27 13 yoki 42 07 73 26 72 30. Ozodlikning erkin mikrofoniga sim qo'qing. Ayni paytda Skype'dagi erkin mikrofon manzilidan ham foydalaning. Endi diqqatingizni avval va'da etilgan bozorning ertasi deb nomlangan maxsus eshittirishimizga boraman. 1 fevraldan boshlab O'zbekistonda valyutani naqd ko'rinishda ayirboshlash
O'zbek so'mini naqd ko'rinishda xorijiy valyutaga ayirboshlash taqiqlandi. Buning ortidan O'zbekistonda valyuta ayirboshlash qora bozorlaridagi savdoga ham putur yetdi. Shu kunlarda qora bozordagi sarroflar ko'zdan g'oyib bo'lgan va dollarning qora bozordagi savdosi deyarli to'xtagan. Ozodlikka so'zlagan sarroflarning so'zlariga ko'ra, qora bozorlarda ichki ishlar, milliy xavfsizlik xizmati va soliq idorasi xodimlaridan iborat maxsus guruh tekshir o'tkazmoqda. Bozorning ertasi deb nomlangan maxsus eshitirishimizda bir necha kundan buyon notinch qolayotgan qora bozordagi vaziyat bilan tanishamiz. Toshkent bozorlaridagi eng so'nggi yangiliklar, voqealar, qimmatchilik yoki arzonchilik va hokazo xabarlarni kuzatish ko'ringanimiz bugungi eshitirishda gap ko'proq AQSh dollarining O'zbekistondagi savdosi-yu qora bozordagi kursi haqida boradi. Zero o'tgan hafta poytaxtdagi bozorlarda narx-navo va oldi-sotdining ko'lamini belgilab beruvchi asosiy omil 1-fevraldan boshlab O'zbekistonda joriy etilgan yangi tartib bo'ldi. 1-fevraldan boshlab O'zbekistonda xorij valyutasini naqd ko'rinishda ayirboshlashga taqiq joriy etildi. Demak, o'tgan haftada Toshkent bozorlarida nima qimmatladi? Ozod bozorchi va ozod muxbir shuningdek ozodlikning kuzatuvlariga ko'ra, dollarning qora bozordagi narxi kutilmaganda qimmatlab ketdi. Juma shanba kunlari 1 AQSh dollarining qora bozordagi narxi 3000 o'zbek so'miga qadar ko'tarildi. 1-fevraldan yopildi. Keyin shu rezki oshib ketdi qora bozorda dollarlar. 3000 ga yetib qoldi. Endi kecha 2950 shu haqida kelyapti. Toshkentdagi chinni buyumlar sotiladigan bozordagi manba edi. Ozod bozorchining kuzatuvlariga ko'ra, O'zbekistonda 1-fevraldan boshlab dollar ayirboshlash shoxobchalarida naqd pulda valyuta ayirboshlash to'xtagani uchun dollarning qora bozordagi kursi so'nggi 3 kun ichida favqulodda nobarqaror bo'lgan. Toshkent shahrining Qo'yliq, Farhod, Oloy va bir qator yirik bozorlar tegrasida hukm surgan valyuta ayirboshlash qora bozorlarida esa odam siyraklab qolgan. Bu haqda Ozodlikka xabar qilgan manbalarga ko'ra, Ichki ishlar vazirligi Milliy xavfsizlik xizmati xodimlari hamda bozor ma'muriyati vakillari bozorlarda muttasil tekshiruv olib bormoqda. Toshkent shahridagi bozorlardan birida sotuvchilik qilayotgan va ismi sir qolishini so'ragan sarroflardan biri bir necha kundan buyon savdoga chiqmayotganini aytdi. Men ham 2-3 kundan beri chiqmayapman. Proverka deganga odam qo'rqyapti. Qimmatchilik ishlayapti-da hozir. Begonalik ishlayapti. Begonalikka borsiz unga ushlasa statsiyada o'shanga odam qo'rqyapti-da. Toshkent shahridagi qora bozorlardan birida sarroflik qilayotgan toshkentliklardan biri edi. Toshkentning bir necha yirik bozorlarida mustaqil ravishda valyuta ayirboshlash bilan shug'ullanib kelgan yana bir necha sarrof ham so'nggi 2-3 kun ichida savdoni to'xtatib qo'ygan, faqatgina cheklangan miqdorda ishonchga kirgan mijozlarga pul almashtirib berishga rozi bo'layotganini aytdi. Ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka so'zlagan sarroflardan biriga ko'ra esa ayrim taniqli sarroflar, jumladan Toshkentda tanilgan Halima ismli sarrof qo'lga olingan. Uning uyidan esa 600 ming AQSh dollari miqdorida xorijiy valyuta musodara qilingan. Hozircha sarroflardan olingan bu xabar rasmiy tasdig'ini topgani yo'q. Bundan tashqari, ozodlik manbalari Toshkentning bir qator yirik banklarida xorijiy valyuta bilan ishlash bo'limlari ustidan qattiq surishtiruv boshlangani, ayrim banklarda bu bo'limda ishlab kelgan xodimlarning ishdan olinayotganini xabar qildi. Toshkentdagi banklardan birida ishlovchi uzoq muddatli tanaffusdan so'ng ishga qaytgani bois ish joyini saqlab qolganini taxmin qilayotgan bank xodimiga ko'ra, valyuta bilan ishlash bo'limlari aksar xodimlari O'zbekistonda xorijiy valyuta muomalasiga oid qonunchilikni buzganlikda ayblanmoqda. Ayni manba kuni kecha Toshkent aeroportida xorijga mol keltirish uchun ketayotgan tadbirkorlardan biri qo'lga olingani va uning yonidan turli shaxslar nomiga ochilgan 80 ga yaqin plastik kartochka topilgani haqida so'zlab berdi. Unga ko'ra, kartochkalarning aksariyati u ishlaydigan bank tomonidan berilgan. Boshqacha aytilsa, 1-fevraldan boshlab O'zbekistonda naqd ko'rinishdagi xorijiy valyuta, yanada aniq aytilsa, AQSh dollaridagi muomalaga u yoki bu ko'rinishda aloqador bo'lgan barcha muassasalar, valyuta ayirboshlash shoxobchalari, banklar, bojxona xizmatlarida bir qator mutasaddi tashkilotlarning xodimlaridan iborat maxsus guruhning tekshiruvi davom etmoqda. Ma'lumki, O'zbekistonda 1-fevraldan boshlab jismoniy shaxslarga naqd ko'rinishda xorijiy valyuta ayirboshlash taqiqlangan va xorijiy valyutani banklar orqali fuqarolarning plastik kartochkalariga o'tkazib berish tartibi ishga tushgan. Markaziy bank rasmiylaridan olingan ma'lumotga ko'ra, tijorat banklari Visa International, Mastercard kabi xalqaro to'lov tizimlarining to'laqonli a'zosi hisoblanib, ular real vaqt rejimidagi banklararo to'lovlarni amalga oshirish imkonini beruvchi Swift xalqaro tizimiga ulangan. 30 yanvar kuni O'zbekiston Markaziy banki rasmiy gazetalarida maxsus bayon
bayonot tarqatdi va 2013 yilning 1-fevraldan boshlab respublika aholisiga chet el valyutasini sotish bo'yicha joriy etilgan yangi cheklov sarosima keltirib chiqarmasligini ta'kidlagan edi. Va bayonotda O'zbekistonda bunday operatsiyalar 1994 yildan buyon muvaffaqiyatli amalga oshirib kelinayotgani ham aytilgan edi. Qora bozordagi vaziyat va so'nggi 3 kun ichida kuzatilayotgan bosti-bosti tekshir-tekshirlarni kuzatayotgan jurnalist Abdurahmon Tashanov ushbu vaziyatni shunday izohladi. Ulka prokuraturasi qoshidagi o'sha valyuta va uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash departamenti tomonidan qator reydlar o'tkazilyapti ichki ishlar boshqarmalari bilan birgalikda. Hozirda O'zbekistonda asosiy katta o'sha valyuta bozorlari qora bozori bo'lgan o'sha Qo'yliqdagi, Oloy bozoridagi, Farhod bozoridagi o'sha valyuta nuqtalari juda qattiq nazoratga olingan. O'sha sarroflar har tomonga qochib yurishibdi. Bevosita masalan uyidan to'g'ridan-to'g'ri savdo qiladigan boshqa o'zini bir shoxobchalari, ya'ni norasmiy shoxobchalar orqali savdo qiladigan odamlar ham hozir hammasi shu taqibda qochib yuribdi. Ko'pchilik odamni qo'lga olingani haqida xabarlar bor. O'zbekistonda valyutaning qora bozori mamlakat o'zining pul birligini muomalaga kiritgan 1994 yildan buyon mavjud va bunday bozor mavjudligidan mamlakatdagi yuqori lavozimlarni egallab turgan amaldorlar manfaatdor ekan haqidagi mustaqil kuzatuvlar, hisobotlar ko'p marta e'lon qilingan. Shu tariqa O'zbekistonda AQSh dollarining rasmiy va norasmiy kursi shakllangan. Demak, 4-fevral kuni olingan ma'lumotga ko'ra, 1 AQSh dollarining O'zbekiston banklaridagi rasmiy kursi 1795 so'm, qora bozordagi tekshir-tekshirlardan qo'rquv ostida shakllangan narx 2775 so'mdir. Dollarning naqd ko'rinishdagi savdosiga chek qo'yilgach, bundan birinchi navbatda sarosimaga tushganlar sarroflar bo'lsa, ikkinchisi tabiiyki O'zbekistonlik kichik va mayda tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchi savdogarlar bo'lmoqda. Ozod bozorchi Toshkentning Qo'yliq bozoriga bordi va u yerdagi savdogarlarning kayfiyati 1-fevraldan joriy etilgan taqiqdan keyingi rejalar bilan qiziqib ko'rdi. Unga ko'ra, aksar tadbirkorlar lolu karaxt qolmoqda. Dollarni bu yo'q faqat tadbirkorlar qo'lida olib yurgan-ku. Birinchidan bizda plastikka ishonch degan narsa yo'q hozir. Bu yerdagi so'mni valyuta qilish, o'sha narsa ularni hozir tashvishga solyapti. Bankda yoki boshqa yerda kimnidir oldiga borib, boshini xarid qilib, uyga keltirib iltimos deb ko'payadi. Ular naqd olganda va shu valyutadan naqd olganda, o'sha qora bozordan olganda ham hech qanaqa muammosi olgan ortiqcha vaqt ham sarflamaydi. O'sha tomondan hozir ular ko'proq o'ylanyapti. Ozodlikning Toshkentdagi bozorchisi edi. Ammo bir tarafdan valyutani naqd pulda olish, ikkinchi tarafdan plastik kartochkada istalgan miqdorda xorijiy valyuta saqlash imkonidan ham mahrum etilgan tadbirkorlarning aksariyati ularni kutayotgan 3-chi ko'rgulik. Xorijdan keltiriladigan tovar mahsulotlariga ham cheklov joriy etilgandan hali bexabarligini aytmoqda. O'zbekiston prezidenti mamlakatdagi tadbirkorlik va ishlab chiqarish sohasi, ichki ishlab chiqarish mahsulotlari sohasini himoya qilish va rivojlantirish niyati bilan 29 yanvar kuni yana bir qarorga imzo chekdi. Mamlakatning o'zida ishlab chiqarilgan mahsulotlar raqobatbardoshligini yanada oshirish va tovarlarning mamlakatga noqonuniy olib kirilishiga qarshi kurashni kuchaytirishning chora-tadbirlari to'g'risidagi mazkur qarorning ijrosi esa Davlat bojxona va soliq qo'mitalariga topshirildi. Ozodlik muxbirining importi cheklangan mahsulotlar ro'yxatini olish uchun ushbu tashkilotlarga qilgan murojaatlari hozircha javobsiz qolmoqda. Qizig'i, bu haqda hozircha O'zbekistondagi qonunchilik va yangi huquqiy hujjatlar haqida ma'lumot berib keluvchi rasmiy nashrlar ham hali xabar bergani yo'q. Ozodlik bog'langan O'zbekiston Davlat bojxona xizmatining bir necha yuqori lavozimli mutasaddilari bu cheklov 1-fevraldan kuchga kirgani haqidagi xabarni bilvosita tasdiqladi. Ammo cheklangan mahsulotlar ro'yxatini Ozodlik radiosiga berishdan bosh tortdi. O'zmetronom nashrining xabar qilishicha esa gap shaxsiy gigiyena ashyolaridan tortib, qurilish materiallari va maishiy texnikagacha bo'lgan tovarlar importi haqida ketmoqda. Prezident qaroriga ko'ra, noqonuniy tarzda mamlakatga olib kirilgan tovarlar bozorda paydo bo'lgan taqdirda bojxona mulozimlariga nisbatan jiddiy choralar ko'rish nazarda tutilgan. Ya'ni prezidentning bu qarori vositasida O'zbekiston bozorlaridagi import tovarlari o'rnini O'zbekistonda ishlab chiqarilgan tovarlarning egallashiga erishish niyat qilinmoqda. Biroq kuzatuvchilar mazkur qaror mamlakatda kundalik iste'mol mollari defitsitiga olib kelishi, narx-navoning oshishiga turtki bo'lishidan ogohlantirmoqda. Zira O'zbekiston bozoridagi kundalik iste'mol mollari, yemoq-ichmoq, kiyim-kechak, tish-cho'tka, kir yuvish poroshogi va hokazo eng zarur mahsulotlarning 70%dan ortig'i import tovardan iborat ekani aytib kelinadi. Boshqacha aytilsa, kimki prezident qarori bilan muhrlangan navbatdagi yaxshi niyatga qarshi ish tutadigan bo'lsa jazo tayin, ammo bu niyatga mos ish tutishning ham imkoni yo'q. Ushbu xulosani ta'kidlagan ozod bozorchi tez orada O'zbekiston davlat chegara va bojxona xizmatlarining chegaraoldi postlarida hamda bu ikki idoraning turli bo'g'inlarida ham tekshir-tekshir, ushlab-ushlab boshlanishini taxmin qilmoqda. O'tgan haftada Toshkent bozorlarida hukm surgan manzaraga oid hozircha havo
havola qilmoqchi bo'lganlarimiz mana shular. Ozodlik tahririyati hozirlashga kirishgan ushbu eshitirishni yanada boyitishga harakat qilyapmiz va bunda sizning yordamingizga ham umid qilamiz. Toshkentning bozorlarida-ku oyog'i chaqqon bozorchi va hamkorimiz bor. Lekin viloyatdagi bozorlarga qo'limiz kaltalik qilib turibdi. Marhamat, agar bizning O'zbekistondagi turli viloyatlarda ishlab turgan katta bozordagi beminnat xabarchimiz bo'lishni istaganlar bo'lsa, bizga bog'lanishi mumkin. Telefon raqamlarimiz +420 602 612 713. Ushbu raqamga ham SMS yo'llashingiz, ham qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. +420 221 123 437. Bu raqamga esa faqat qo'ng'iroq qiling. Murojaatlaringizni kutib qolamiz. Ozodlikning bozorning ertasi deb nomlangan maxsus eshitirishi edi. O'zbekiston bozorlaridagi manzarani chizishda bizga yordamchi bo'ling. Buning uchun erkin mikrofon va Skype manzilimizga qo'ng'iroq qilib, so'nggi ma'lumotlarni yetkazing. Shu yerda siz bilan vaqtincha xayrlashamiz, ammo qarshimizda muloqotimiz davomi kutmoqda sizni. Ozodlik to'lqinlarida qoling.